Ushbu videomizning mavzusi kassalar. Finansi menyusidan kassi oynasiga kirganimizda ushbu joyda bizning kompaniyamizdagi barcha kassalar ro'yxati chiqib turadi. Kassalar ro'yxati 3 qismga bo'linadi. Kassi kompaniya, сотрудник va kontragenti vkladkalariga bo'linadi. Demak, biz ushbu videoda ko'proq kassalarni ishlash tartibi bo'yicha, kassalar bir-biri bilan qanday ishlaydi, kontragentlar bilan qanday oldi-berdi qiladi, shu haqida umumiy tushunchalar haqida biroz gaplashamiz. Keyingi videoda kassa yaratish, uni qaysi joyga bog'lash haqida batafsil tushuntiramiz. Demak, kassa o'zi bu kompaniyaning cho'ntagi, ya'ni cho'ntakka, kassaga pul kiradi, undan pul chiqadi. Demak, kassani qoldig'i bo'lishi mumkin, qanchadir pul kassada turgan bo'lishi mumkin. Demak, kassani valyutasi bor, ya'ni sistemada nechta valyuta bo'lsa, o'sha valyutalarni hammasida ishlashi mumkin. Masalan, kassada so'm ham, dollar ham, boshqa valyutalar ham turishi mumkin. Demak, bitta kassa bir nechta valyuta bilan ishlasa sistema, o'sha hamma valyutalar bilan ishlay oladi. Demak, kassaga valyutani biriktirish kerak emas, hamma kassalar xohlagan valyuta bilan ishlashi mumkin. Endi bizda kompaniyalar 3 qismga bo'linadi. Kassi kompaniya, сотрудник va kontragent deb 3 qismga bo'lganmiz. Birinchisi, korxonani o'zining kassasi bor, ya'ni xodimlar olib kelgan naqd pulini topshiradigan korxonadagi pul saqlanadigan joy, masalan, seyf yoki qaysidir tortma. Demak, ikkinchisi, kompaniyani bankdagi hisob raqamlari bo'lishi mumkin. Bir nechta bo'lsa, har bittasi uchun masalan alohida kassa yaratish mumkin. Undan tashqari, o'rtada turadigan pullar, masalan, mijoz pulini karta orqali to'ladi, u pul terminalga kelib tushadi-da, lekin bank hisob raqamida hali ko'rinmaydi. Demak, biz terminal degan bitta kassa yaratishimiz mumkin va o'sha terminaldan o'tadigan pullarni o'sha birinchi mijozdan kelganda terminalga keladimi, hayotda realniy holatda, real holatda, demak, xuddi shunday kontragentdan terminalga kelib tushdi deymiz. Terminal balansimizda chiqib turadi va uni qancha qismi hisob raqamimizga tushgan bo'lsa, o'shancha qismini terminal kassadan hisob raqam kassasiga o'tkazib qo'yamiz. Chunki o'rtada qaysidir qismi nalogga, masalan, qaysidir xarajatlarga chiqib ketsa, o'sha kassani o'zidan xarajatga chiqaramizda, qolganini asosiy kassaga yoki qaysidir hisob raqam kassasiga o'tkazamiz, masalan. Demak, shunga o'xshagan vaqtincha pul turadigan kassalar bo'lishi mumkin. Undan tashqari, kompaniyani o'zini puli xodimlarini qo'lida bo'lishi mumkin. Masalan, inkassatorlar bor, mijozlardan pulni oladi va u pul vaqtincha o'sha mijozni qo'lida turadi va ertasi kuni yoki o'sha kunni kechki paytida kelib pullarni topshiradi. Nimaga? Ofisga, kassirga topshiradi masalan. Demak, unday kassalar сотрудник tipidagi kassalar deyiladi. Demak, kontragentdan pul chiqib bizni kompaniyamizning xodimini qo'liga kelib tushdimi, kontragentni qarzi kamayishi kerak, tabiiyki. Demak, u pul hali bizni ofisimizga, ishxonamizga, kassamiz ichiga yetib kelmagan bo'lsa ham, baribir kontragent pulini berdimi, joyida uni qarzi kamayishi kerak. O'sha uchun ham сотрудник tipidagi kassalar paydo qilingan. Biz mana bu joydan plyusni bosib, yangi kassa yaratgan paytimizda har doim kassa kompaniya tipidagi kassani yaratamiz. Bu korxonaning kassalari. Сотрудник tipidagi kassani biz yaratmaymiz. HR сотрудники oynasidan yangi сотрудник yasalishi bilan avtomatik tarzda sistemani o'zi unga сотрудник tipidagi kassa yaratib beradi va uni nomi, masalan, admin user, dastavshik user va hokazo o'sha xodimning nomi bilan nomlanadi. Keyin biz xohlasak uni o'zimiz boshqa nomga o'zgartirishimiz mumkin. Demak, har bitta kompaniyadagi xodim borki, uni cho'ntagi, uni qo'lidagi pul, agar kompaniyaga tegishli pulni mijozdan olsa, demak, uni qo'lidagi pul bu kompaniyaning mulki hisoblanadi. Demak, kassa kompaniya ham, сотрудник tipidagi kassalar ham bular kompaniyani kassalari hisoblanadi. Demak, сотрудникning qo'lidagi pul ham, kassa kompaniya balansidagi pul ham bu korxonaning mulki hisoblanadi.
Chunki bu pullar kelib tushishi uchun yo qaysidir bitta mana shu ikkita kompaniyani o'rtasida u kassadan bu kassaga o'tgan bo'lishi mumkin yoki tashqaridan kontragentdan o'sha kassaga kelib tushgan bo'lishi mumkin. Demak, kontragentni kelib tushadigan сотрудникка beradigan puli bu сотрудникni o'zini shaxsiy puli emas. O'sha uchun demak bu korxonani balansidagi pul hisoblanadi. Xo'sh, endi kontragentlar ushbu ro'yxatga nima uchun kiritilgan? Bu kassa tushunarli, kassa kompaniya tushunarli. Kontragentlar nima uchun bu joyda qo'shib berilgan? Sababi biz Antex dasturining ichida kassaviy operatsiya degan joyda kassaviy operatsiyalarni biroz soddalashtirish, ixchamlashtirish uchun boshqacha, yangicha yo'l tutganmiz. Ya'ni kassaviy operatsiyalar qanday bo'ladi? Demak, bizda kassa bor, kontragent bor. Demak, kassa, bitta kassadan kontragentga pul chiqib ketsa, bu oplata расход bo'ladi. Demak, kassadagi pul qaysidir kontragentga chiqib ketsa, oplata расход bo'ladi. Agar kontragentdan kassaga pul kelib tushsa, bu oplata приход bo'ladi. Kontragentdan kassaga pul keldi. Agar kassadan kassaga o'zimizni kassamizdan сотрудник kassasi bo'ladimi, kompaniya kassasi bo'ladimi, undan ikkalasi o'rtasida pul bittasidan ikkinchisiga o'tsa, bu перевод между kassami deyiladi va to'rtinchisi borki, bu перевод между kontragentimi. Demak, qaysidir bitta qarzni, masalan, kontragent 1 ni qarzini kontragent 2 ga o'tkazib qo'ymoqchimiz. Demak, qarz bittasidan chiqib bizani kassamizga kelmasdan ikkinchi kontragentni bo'yniga o'tib qolyapti. Demak, bu перевод между kontragentim bo'ladi. Beshinchisi borki, bu bitta kassani o'zidan pul so'mda chiqib boshqa kassaga kirayotganda boshqa valyutada kirsa, bu обмен valyut bo'ladi, ya'ni valyuta ayirboshlash bo'ladi. Demak, bularni hammasini biz kassa operatsiya oynadan mana bu все degan joyda hammasini ko'rish mumkin, xohlasak vkladkalarda ko'rish mumkin. Plus tugmasini bosganda mana bu joydan ro'yxatni tanlashda kassani tanlash mumkin. Mana bu kassa kompaniya, основная kassani tanlash mumkin yoki admin, user, savdo agenti, dostavщик, сотрудник tipidagi kassalarni tanlash mumkin. Kontragentlar bor ro'yxati. Bizda mana bu joyda kontragent yasalsa, avtomatik kontragent tipidagi uni balansi paydo bo'ladi. Kontragent bormi, uni balansi bor. Demak, mana shu joydan biz kontragentlarni ham tanlashimiz mumkin. Od kassi kontragent, na kassu kontragent. Demak, kassadan kassaga, kontragentdan kontragentga, kassadan kontragentga yoki kontragentdan kassaga. Bu chiqadi, bu kiradi. Xuddi shunaqa bitta forma yasaganimiz uchun mana bu ro'yxatda uchalasini ham tanlash mumkin bo'lgani uchun ushbu joyga kontragentlarni ham qo'shib qo'yganmiz. Demak, kontragentlarni balansi bu kontragentlarda bizni kassasida bizning pulimiz bor deb qabul qilinmaydi. Bu kontragentni balansi. Zakaz orqali ham o'zgaradi, pul orqali ham o'zgaradi. Demak, mana bu приход, возврат, korrektirovka, zakaz, возврат. Undan tashqari kassaviy operatsiyalarning hammasi kontragentni balansini o'zgartiradi. Mana bu ikkita kassa bo'lsa, faqatgina pulni o'zi bilan, faqatgina kassaviy operatsiyalar yordamida balansi o'zgartiriladi. Tushuntira oldimmi? Demak, kontragentlarni bu joyda faqat balansini ko'rish uchun ishlatiladi deb qabul qilsak ham bo'ladi. Asosiy korxonaning kassalari mana bu ikkitasi hisoblanadi.